Mavzuni davom ettiramiz. Ma'lumotlarga ko'ra, jahon iqtisodiyotida sayyohlik sohasidan keladigan daromad neft va kimyo sanoatidan keyin 3-chi o'rinda turadi. Farqli tomoni, turizm mahsulotlari tabiiy boyliklar kabi kamaymaydi, aksincha vaqt o'tgani bilan ommalashib boraveradi. An'anaviy Toshkent xalqaro sayyohlik yarmarkasi shu yo'nalishdagi ishlar ko'lamini yanada kengaytirishda muhim ahamiyatga ega. Bu galgi Ipak yo'lida turizm 24-chi yarmarkasi sayyohlar uchun qanday yangiliklar tayyorlamoqda? Matbuot anjumanidan tayyorlangan lavhada shu haqida so'z boradi. Butunjahon turistik tashkiloti hamkorligida o'tkazilib kelinayotgan ko'rgazma har yili dunyoning turli burchaklaridan kelgan sayyohlik biznesi vakillarini bir davraga jamlaydi. Ko'zlangan maqsad esa o'zaro tajriba almashish, Ipak yo'li tarixiy madaniyati, tabiiy merosni rivojlantirish bo'yicha hamkorlik ishlarini yo'lga qo'yish va kelajakdagi istiqbolli rejalar muhokamasi uchun maydon yaratish. Matbuot anjumanida qayd etilishicha, turizmda yaratilayotgan imkoniyatlar sabab endilikda uning ko'lami yanada kengaygan. Bugungi yil oldingi yildan ozgina farqli o'raloq 60 dan oshiq davlatlardan, demak, bu yarmarkamizga ishtirokchilar kutilmoqda. Shu da yarmarkamiz doirasida yana bundan tashqari buni yoritish va shu bilan birgalikda respublikamizni ayniqsa demak yarmarka davomida butun hududni salohiyati targ'ib qilinishi uchun taxminan 70 dan oshiq ommaviy axborot vositalari taklif qilingan. Asosiy maqsad Toshkent shahrida Toshkentning salohiyatini o'ziga ko'rsatishdik va bir kunlik Samarqandga sayohat ham ko'zda tutilgan. Ipak yo'lida turizm 24-chi Toshkent xalqaro turistik yarmarkasi nafaqat O'zbekiston, balki Markaziy Osiyo sayyohlik industriyasida ham miqyosga ko'ra yorqin hodisa. Ta'kidlanishicha, 3 oktyabrdan 5 oktyabrgacha davom etadigan anjumanda bu gal ham an'anaga ko'ra hunarmandlar shaharchasi loyihasi, mamlakat hududidagi teatr va muzeylar stendlari, Sharq bozori, rassomlar xiyoboni, milliy taomlar festivali hamda O'zbekiston dizaynerlari defiliyasi joy oladigan xalqaro va milliy pavilyonlar bo'ladi. Bundan tashqari, turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasining ko'rgazma doirasida qator rejalar bor. Yana bir jihat, bu tadbirda yangi o'sha turizm sohasiga qiziqqan, turizm sohasiga o'z mahsulotlarini kirmoqchi bo'lgan tadbirkorlar uchun yangi maydon ochyapmiz. Ya'ni o'sha O'zbekistonning sayyohlik salohiyatini guidebooklarni ishlab chiqish bo'yicha tashabbus bilan chiqqan kompaniya, keyin o'sha futbolkalarni o'sha tarixiy obidalarimiz ramzlarida ishlab chiqqan umuman shu karobkalarda ham ma'lumotlar tarqatadigan va konditor mahsulotlarini ishlab chiquvchi kompaniyani ham o'sha aynan mamlakatimiz salohiyatini targ'ibot qilishga yo'naltirilgan g'iloflarda ishlab chiqaradigan o'sha mahsulotlarni alohida burchakda biz ularni bepul asosida joylashtirgan holda ularni targ'ibotini tashkillashtirish rejalashtirganmiz. Tashkilotchilar mazkur ko'rgazma orqali nafaqat turizmning rivojlanishi uchun sharoit yaratishga, shu bilan birga madaniy, iqtisodiy, tarixiy omillarni o'rganish va saqlab qolishga intilishmoqda.